Mixlarni kirasi 45 mingda. Sog'lom bo'lish uchun nima qilish kerak? Tabiiy mahsulotlardan ko'p yeb turish kerak. Ko'p yeb turish uchun Toshkentdagi Optim Chaqchiq bozoriga tez kelib turish kerak. Bu bozorda siz to'y, tadbir, gap-kashtak boringkani, ma'raka uchun ham hamyonbop mahsulotlarni topasiz. butun O'zbekistondan keladigan barcha optimchilar shu yerda. Katta pistalar 200 dan salamay donalari esa 170 mingda. Optim choqilgan odamlar 95 ming, 100 ming, 110 ming, 125 ming. Shirin bodomlar 18 ming, 14 ming, 8 ming. Samarqand holvalari 18 ming so'mdan. Lukumlar 35 mingdan. Mixlarni kirasi 45 mingda. Trenddagi quritilgan kivilar 75 mingdan. Mayizlarni ham xilma-xilidan bor. 70 ming, 35 ming, 90 ming, 80 ming. Bolangizning gijasi bormi? Qovog'urug'i Xitoyga 60 ming, o'zimizniki 210 ming. Mehmonlarga boradigan asort mevalari 40 ming, 50 ming. Ta'mi tugul hididan maza qiladigan choylarimiz 250 dan. Quritilgan muzqaymoqlar bor ekan 20 mingda. Holvalarning kilosi 35 mingdan. Keshuvlarni koniga kelib qoldik. 115, 120, 125, 130 va 140 ming so'm. Quritilgan qulupnay, banan, olchalar ham rastalarda terilib turibdi. Bozorga keluvchilarga qulaylik uchun parkovkani ham katta qilib qo'yishibdi. Chaqchiq bozori har seshanba 6 dan 11 gacha ishlaydi. Bozor atrofidagi do'konlar har kuni ertalab 8 dan kechki 8 gacha ishlaydi. Shu kabi foydali ma'lumotlarni o'tkazib yubormaslik uchun oilam bilan O'zbekiston bo'ylab kanalni kuzatib boring. Bizga obuna bo'lib, videoni sog'lom bo'lishini istagan tanishingizga jo'natib qo'ying. Ha, aytgancha biz keldik. Siz qachon kelasiz? Aniq lokatsiya Telegram kanalda.